bismillah alhamdulillohi vasalotu vassalam ala rasululloh aziz yurtdoshlar mo'min musulmon birodarlar aka uka opa singillar juda bir quvonchli onlarda turibmiz avvalambor hammalaringizga qurbon hayiti aydul adho muborak bo'lsin e, bugungi kunda biz uchun shaxsan mani o'zim uchun oila e, a'zolarim uchun va qolaversa yurtimizni ne, musulmonlarni hammalari uchun bayramni e, ustiga bayram holati bo'lib turibdi bu murojaatni bir dil izhori sifatida qabul qilasizlar oxirgi yillarda alhamdulillah allohni fazli allohni marhamati bilan yurtimizda juda ko'p yaxshi ishlar amalga oshirildi mana shu ishlarni biri hazratimizni ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlarini nomilariga qurilgan masjidni ichida hozirda bevosita turibmiz ana shu yaxshiliklarni bir namunasi bugun hammamiz uchun muborak bo'lgan qadrli bo'lgan bir kunda hayit kunida bayramimiz ustiga yana bayram bo'lib kecha arafa kuni muhtaram prezidentimizni qarorlari bilan ustozlarimiz ulug'larimiz dinimizni shariatimizni bizgacha yetkazishda xizmat qilgan ulug'larni taqdirlovlari e'tiroflari bo'ldi u ham bo'lsa shayx ziyoviddin eshon boboxon hazratlari ustozimiz qiblagohimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlarini muhtaram prezidentimizni qarorlari bilan oliy imom buxoriy ordeni bilan taqdirlanishlari albatta bu hamma uchun musulmonlarimiz uchun bir juda ko'ngilni ko'taradigan xursandchilik munosabat chunki bizni hidoyatimizga musulmonlarni dinini o'rganishiga xizmat qilgan insonlarni e'tirofi albatta bu ikki shaxsni timsolida butun hamma ulamolarimizni ustozlarimizni murabbiy murshidlarimizni e'tirofi desak e, mubolag'a bo'lmasa kerak inshaalloh shuning uchun man avvalo bir oddiy musulmon sifatida qolaversa mana shu e'tirof qilingan shaxslarni birini farzandi shogirdi sifatida o'zimni burchim deb e, bilaman mana e, shu ishlarga sababchi bo'lgan shu ishlarni tashabbuschisi bo'lgan muhtaram prezidentimizga insoniy tashakkur aytish vazifam deb bilaman zero rasuli akram sallallohu alayhi vasallam ham hadislarini birida malla yashkurilnas la yashkurillah yashkur deydilar ya'ni kim insonlarga tashakkur aytmasa allohga ham shukur keltirmaydi deydilar demak mana shu hadis asosida prezidentimizga xususan shu ishda ishtirok etgan azizlarimizga tashakkur aytishlik bizni burchimiz deb bilaman men avvalo o'zimni nomimdan volday muhtaramamizni nomlaridan oila a'zolarimizni nomidan xususan ustozimizga yelkadosh bo'lgan hozirgi kunda ham xalqimizni musulmonlarimizni ta'lim tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lib turgan ustozlarimiz nomidan hazratimizga shogird bo'lgan uh, ulamolarimizni nomidan va qolaversa hazratimizga bir muhib bo'lgan hazratimizga bir o'zini uh, g'oyibona shogird sanagan insonlarni hammalarini nomidan bu yerda ulug'larimizdan ziyoiddin eshon boboxon hazratlari ham taqdirlandilar albatta u kishi bizni ustozimizga uh, ustoz bo'ladilar shu uh, nuqtai nazardan qolaversa uh, barcha o'zbekiston uh, yurtini musulmonlari nomidan prezidentimizga samimiy tashakkur aytishlikni xohlardim alloh rozi bo'lsin u kishini bu qilgan ishlarini o'zi munosib mukofotlasin ajr savoblarini ko'paytirib bersin ulug'larimizni qadrlabdilar alloh taolo dunyo va oxiratda qadrlarini ulug' qilsin alloh taolo qilayotgan ishlarida xususan yurtimizni xalqimizni farovonligi musulmonlarni e, farovonligi uchun qilayotgan ishlarida o'zi madadkor bo'lsin hammalarimizga alloh taolo bu hayitlarni muborak qilsin mana shu yerda yana bir mulohazani aytaman albatta bunaqa yaxshi ishlarni amalga oshirishga ham alloh taolo o'zi munosib bilgan ya'ni munosib deb bilgan insonlarni muvaffaq qiladi deb de o'ylayman alloh taolo bu ishlarni bardavom qilsin e, qilayotgan harakatlariga o'zi barakot bersin islohotlarni alloh taolo hammamiz uchun manfaatli bo'lishligini muhtaram prezidentimiz o'ylaganlardan niyat qilganlardan ham afzal holatda ro'yobga chiqishligini alloh o'zi muvaffaq qilsin albatta musulmon o'laroq mana shu yurtni farzandi o'laroq hammamizdan u kishini haqlariga duo qilishlik albatta talab qilinadi bu qilingan ishlar hozirda bo'lib turgan kelajakda bo'ladigan yani, ishlar ham albatta xalqimizni duosini asosida bo'ladi shuning uchun hammamiz duolarimizda ulug'larimizni eslab ustozlarimizni eslab bugungi kunda xizmat qilib turgan azizlarimizni haqlariga ham duoda davom bo'lishligimiz kerak alloh taolo hammamizga tavfiq bersin bu yurtni birgalikda islohotida ishtirok etib bu yurtni ravnaqiga hissa qo'shishligimizni alloh hammamizga muvaffaq qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh